Hamdo'lar, siz Turkiya bo'ylab kanalni tomosha qilyapsiz. Bugungi ko'rsatuvimiz juda ham ajoyib bo'ladi. Nimagaki uydamiz. Yonimda Muzaffar, Serbiya aka, kamera orqasida Sanjar. Sanjar. Bugungi o'yinimiz shart shundayki, men kimman degan o'yin. Menman. Men kimman degan o'yin. Bu o'yindan tushuntirib o'tsam, rasm san'atkori, aktyor, xohlagan bitta Google'dan qarab topamiz, izlab topamiz. Misol tariqasida Ozodbek Nazarbek qo'yamiz. Qarshimizda insonga beramiz. Kimligingizni topish kerak. Lekin bu odam bilmaydi. Bilmayman. Ha, har xil savollar beradi, o'zing bilasan. Har xil savollar beraman, o'shanga qarab 1 minutda ichida topish kerak bu insonni. Bo'ldi. Yaqinda yordam bergan Sanjardan hozir izlab topdingmi Sanjar? Topdim. Ha. Mana orqamizda Sanjar bor, montajerimiz. Topdi. Beli chiqqani hozir birinchi kim boshlaydi? Shuni boshlaymiz. Elmeyman men. Muzaffarjon boshlaversin. Bu Ardon. Birinchi men. Ardonsiz do'st. Ardonga boshlaymiz. Bo'lmasam o'sha. Ha, boshlaymiz. Boshlaymiz. Bo'ldi, davay. Ketdi. Vaqt yetdimi? Xo'p. Savollar kelo. 2 3 Ket savollar kelsin. Savollar boshladik. Xo'p. Sportchi? Yo'q. Traitorchi. Really nigga. Aktyor. Aktyor. Yo'q. Qiz bola. Yo'q. O'g'il bola. Erkak. Sportchi ham emas, aktyor ham emas. Traitorchi ham emas. Bo'lmasa kim? Aylantiring. Qo'shiqchi. Qo'shiqchi. Erkak. Ha. Ha. Soqoli bor, o'zi hammani soqol. Soqol yo'q. Soqol kamdan kam yuradi. Kamdan kam yuradigan bo'lsa, bojalar. Yo'q. Ummon guruhidagi guruhlar emas. Ha, guruhlar emas, ha. Endi tamam. Davlat ishida ishlaydimi? Davlat ishida yo'q. Yaqin. Ishlamaydi. Yaqin, yaqinlar. Shohruh, Shohruh aka. Yo'q, yaqinlashgan. Vaqt ishiga. Vaqtim tugayapti. Jahongir Otajonov. Topding. Anaqa sayla. Kingi qahramonimiz hozir topib beramiz. Kimda endi kim qilamiz? Fanlarni ham Elbek. Chingach o'ynab qo'yamiz sizlarga. Chingach. Ola. Men aka. Elbek kelgan bo'lsa-da yaxshi bitta aktyor, san'atchimiz topib o'zi kim bo'lsa ham. Qara Elbek akaga mosdan topdim. Oo. Ko'rsatdim mos. Kim ekan? Ko'rishim kerakmi qilib. Tomda menizda ko'rolasiz. Ko'rindi degan umiddamiz. Ha, davay ketdi. Savollar boshlansin. Boshlandi. Qiz bolami yoki erkak kishimi? Qiz bola. Qiz bola. Hop, qiz bola. Qiz bola. Chiroyli ashshi ketyapti. Ha, ashshi ketyapti. Keyindi. Qo'shiqchiman, qo'shiqchi hamsiz. Qo'shiqchiman, aktyorman. Aktyorligan qilaman. San'at ichidasiz. Sportchi ham o'qiyman hozir. Ha. Sportchi ham o'qiyman. Gulyasov Xo'jayev o'qiyman. Hozir yo'q. Ha. Men unchalik Gulyasov Xo'jayev hozir ko'rinmayapti unchalik. Kim? Savollar tug'ilishi mumkin, savollarga javob berishimiz mumkin. Sochi uzunmas, katta emas, o'rta. Qora soch. Qomati chiroyli kelishi. Qomati vashshi. Ha, mana rasa katta sizga yordam. Qomati vashshi. Qomatida, qomatida. Kapot qanaqa kapot? Kapot. Bala. Mashincha. Tipo mashincha. Luiza. Kapotdan tanqoldi. O'chib qoldi. Qani o'chib qoldi. Davom kelsin bo'lmasa. Endi farni qoldi menda. 1000 ming qoldi. Brandiusni top beradigan. Normal Evropa erkagidan topchi. Ko'raveraylik-chi. Bu hozir nimadan montajsiz bo'lyapti? Montaj, montaj falon yo'q. Montaj, montaj bo'lgan yo'q. Oy, endi ko'rasizmi? Qani? Qani? Oy. Look at the top of his head. Hatta yomon yoqyapti bu. Bo'ldi. Vaqt savollar kelsin. Elbekimga vaqt bermadi-ku. Yo, to'p bo'ldi birinchisida. Ha, ketdi o'zi. Ha, aktyor. Aktyor. Aktyorsiz. Qo'shiqchi. Qo'shiqchi mi, aktyormi? Qo'shiqchi ham aktyor. Xo'p, soch qanaqangi? Sochi kaltamiz, uzunmi, qoramiz? Normal, o'rtacha. Maylovi bormi, soqoli bormi? Soqoli bor. O'zi hammada soqol bor. Soqoli bor. Xo'p, aktyor. Azramet. Yo'q. Azramet. Hozir internet show biznesida rasa trendga chiqdi. Nasafi. Yo'q. Nasafi. Aktyor. Aktyor. Trenddan hozir keyin pastladi masalan. Xo'p. Yana tez. Ha. A o'g'il bola? O'g'il bola. Soqol bormi? Vaqt tugadi. Xo'p.
kostyum chunki yura qanaqan kiyimlarda yuradi. Instagram bormi? Instagram bor tabi. Artistlar sharqichimi nima deydi? Nima qo'shiqchimi? Hammasi bor. Kino ham oladi. Qo'shiq ham aytadimi? Qo'shiq ham aytadi. Qo'shiq aytadimi? Kino shunday. Hozir nima? Trendga chiqqan deymi? Trendda. Trendga chiqqan 777 atqa. Trendga endamshadim. To'g'ri. Hozir 777 aka. Nima qilib bo'lmasin? 1 million bizga ham ishtirok kelmasin. 1 milliard. 1 millionmiz, 1 milliard. 1 million hozir atakam cho'ntagida yuradilar, aka. Okay. Yo'q, chetda hamma boshlasa. Boshlandi, ketdimi? 1. Vaqt ketdimi? 1 2 3 4 5. Ketdi. Sportchi deb o'ylaysiz. Ya, qayta sportchi vaqti. Aktyor, sportchi. Aktyor, qo'shiqchi, qo'shiqchi. Erkak, erkak. Erkakmi o'sha? Nima deganlarga erkakmi? Erkak, erkak. Ha, aktyor bo'ladigan bo'lsa, aktyor, aktyor. Qo'shiqchi degan so'zmi? Qo'shiqchimi? Qo'shiqchi. Yosh xonandamiz. Trendda Sardor Tayirov. Yo'q. Xo'sh, nimaga bo'ladigan bo'lsa? Juda mashhurmi yoqsa endi sekin-sekin pog'onalardan zinadan chiqib ketyapti. Sekin-sekin chiqyapti hozir. To'xtalib-to'xtalib chiqyapti. Zinadan chiqadigan hozir to'xtalib chiqadiganlar. Bilasizlar, san'at olamiz emasmiz. Oddiygina bir blogger desak ham. Sardor Mamadaliy. Sekin chiqyapti. Blogger deganimiz blogger. Sardor Tayev. Yo'q, aytdik. Aytdingiz uni. Endi aytdimmi? Endi chiqadiganlardan, endi chiqadiganlardan. So'ra, so'ra, sochdan so'ra. Qanaqa muzika, nomi, soqoli bor? Soqoli yo'q, chiqmaydi. Sochdaginlardan. Tuxum, tuxum. Yaqlaysiz. Tuxum, kim tuxum? Trendga biri chiqdi. Vaqt tugadi. Vaqt tugadi. Ko'r, ko'r. Ya. O'zimiz aytganimizdek. Aktrisa. Aziz do'stlar, bugungi ko'rsatuvimiz, bugungi o'yin loyihamiz ham o'z nihoyasiga yetdi. Agar yoqqan bo'lsa, like bosasizlar. Yoqmagan bo'lsa, dislike bosib, fikrlaringizni, biz qanaqangi ijod qilyapmiz, qanaqangi nima qilishimiz kerak Turkiyada, Istanbulda. Bekka boringlar, sizni ikki bor bu PR'da qilamiz. Ikki boringlar bitta bor, bitta naqangi. Navas mening. O'zbekistonda kuchayib ketgan PR'larni qo'shamiz. Ikki bor, akamni joyiga boringlar, bo'lmasa, men ikki bor buni qilib, desalar ham biz o'shanga qarab harakat qilib, qo'llaringizni kulguli videolar qo'yishga harakat qilamiz. Kanalimizda yangi a'zolar bilan tanishtirib ham o'tdim, Muzaffar, Elbek akam. Elbek akam texnik nosozimiz bilan endi telefonni olyapmiz. Shu bilan? Nima? Yo'qchilik. Yo'qchilikda? Yo'qchilikda endi kamerada nimada telefonni olyapmiz. Aniga telefonda yetyapti va ham yo'q. Kamera orqasida turgan Sanjar bizni montajerimiz va Umurbek hozir aytganingiz aka deb bittaga ko'rganlar bo'lgan. Bugungi loyihamiz tugadi xullas. O'sha aytib o'tganimdek, yoqqan bo'lsa klass bosinglar, yoqmagan bo'lsa dislike bosinglar, ha? Yoqmasa ham dislike bosinglar. Bironta joyga like bosinglar degan. Bironta joyga bormoqchi bo'ladigan bo'lsa, kommentariyaga o'zingizning izohlaringizni qoldiringlar. Bo'lib o'tadigan hozirgi videoyimizda bitta texnik nosozimiz mashi osina sababli unaqangi bo'ladi. Muzaffarga Muzaffarga Muzaffarni obunachilarimizga nima bo'lasin aytib qo'yaver. Ko'ryapti, balki 250 odam. Ikkitadan ko'p odam ko'ryapti. Tushayotganimizdek. Yoqqan bo'lsa like, yoqmagan bo'lsa yana like bosib ko'rasizlar. Elbek aka. Bizda qarindoshlar yig'ilashmang. Bizda yig'ilashmang. Obuna bo'lishni. Mashhur farzi so'zi aytadiki, obuna bo'lishni. Yangida endi nima deyishni bilmayman, hozir o'sha. Bizga o'tib ketdi. Sekin-sekin. Aziz do'stlar, mana ko'rib turganingizdek, yangi boshlaganligimiz uchun qanday personal blogger, blogger emasmiz. Qo'limizdan kelgancha harakat qilyapmiz. Inobatga olasizlar shu gaplarni ham. E'tiborlaringiz uchun vashi rahmat. Sog' bo'linglar, salomat. Hayajondan tilak. Kuta, kuta, kuta tepaga. Fazin 13 hours till I land, have me out like a light, hey, like a light, hey, like a light.